Yanga, sizda gapim bor. Minnatdorchilik bildirmoqchiman. Enangiz sizni menga ovsin qilib tug'ib berganiga rahmat. Yanga, Voy, sizga bitta gapim bor edi. Sizga minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Onangiz menga ovsin qilib tug'ib berganiga rahmat. Ovsin, Sizda gapim bor. Minnatdorchilik bildirmoqchiman. Onangiz menga ovsin qilib tug'ib bergani uchun rahmat. Assalomu alaykum ustoz. 44 ming marta minnatdorchilik yozib chiqdim. Ovsinmi o'zi kelib rahmat aytib qolsa bo'ladimi? Ong ostim ochilyaptimi deyman ustoz. Minnatdorchilik daftariga 20 ming marta minnatdorchilik yozdim. Lekin ovsinga rahmat deyman desam, umuman oldayapti. Demak, inadiga ham yaxshi ishlayaptimi? Ustoz, men hali minnatdorchilikni yozganim yo'q edi. Lekin mana yoqdagi mendan birinchi kechirim so'rab javobdi bular. Men qarang, koinot shunda mendan nima oldin tortib olyapti. Go'zallarim, o'zingni top marafonimga скидка da start ber. Siz ham o'qidingizmi? Aytdim, men o'zlaringni o'zlaring rahmat demaysizlar deb. Shuni puliga bitta ko'ynak sotib olsam bo'lmasmidi? Kelinlarim, sizlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Oyinglar sizlarni menga kelin qilib tug'ib bergani uchun rahmat. Qo'yavering, zato oyijonga yordam beribdi.